Akasi bor qizlar, ko'ringlar buni. Aka, yo'qoling deb ketadi hozir. Professionallar nima qotgan o'zi biladi, ishlayver. Ay, Qo'lingni qo'lingni ber. Oyimga yetib boradi. O'zi qo'yaman. Jim, jim, jim. Akajon, ovqatim shirin chiqdimi? Zo'r emas, yaxshi emas. Bo'ladi. Hadi. Ha? Давай. Ey, yig'ishtirma buni. Nima yig'ishtiraman? Mana mana bu turibdi-yu, bitta kop-katta qiz bo'lib qolgan. Qizim mana shu o'zi. Ada, Yig'ishtir deyapman, sening ish nima? Давай! Aka, Ey, jim. Adang bilan kelishib olgansanlar sanlar kerak. Ne baqirasiz? Mana shu to'g'ri sizni ham adangizlar. Adam bo'lganlarda unaqa qilmasdilar. Ha, aka, nima qos? Bor, xonangga chiq. Aka, qarayman nima topib oldim. Kimniki?